Mübarek to'y mübarek, mübarek to'y mübarek, to'ylarınız mübarek. Bugün şadiyona kündür ey düşeylik mübarek. Bugün şadmalı kündür ey toylarınız mübarek. Ama xursand to'y desam, do'st yaron qilib kelsa, barcha xursand to'y desam, mehmonlar qutlab kelsa, yetar boshim osmona, har kim shugina yetsa. Boshim yetar osmona, har kim shugina yetsa. To'y mübarek, mübarek, 40 yaşınız mübarek. Sazını çal sazını, söyle gel avazını. Çal sazını, söyle gel avazını. Toyda kılaylık yerlere kalsa kıl nazını. Toyda aytaylik yerlere kalsa kıl nazını. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Kim ham o'tmas bu dunyodan, biz ham siz ham omonatmiz. Bugungina sog' yurganlar erta bitta kamomatmiz. Dunyo ona tasqimiz u, ummon rahasmiz go'yo. Allohimga ming bor shukr, bugun barchamiz sog' u salomatmiz. 2026-yil 24-iyun haftaning fayzi chorshanba oqshomida biz bilan birga bo'lishni ixtiyor barchaga o'zbegona lutila assalomu alaykum deymiz. Muhabbati va tarobati bilan o'lkamizda davr qozongan, gurlan kat xudolar elini dur-dur gavharga aylangan Osiyo tantanali saroyiga xush kelibsiz, qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. O'zbegimning ilk kalomi bu assalom, tabiatning inomi bu assalom. Har insonga har soniya aytsak arzir, yaratganning nomidir bu assalom. Assalomu alaykum baxtli zamonamizning baxtiyor insonlari. Assalomu alaykum bir-biridan ulug', qadamlari qutlug'. Bugungi keng va go'zal davramizga qadam ranjida qilgan hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar. Demak, bugun o'ziga yarasha samimiyat sanasi. Bugun Zafarbek akamizni 40 yoshlik yubiley to'ylarida to'kin dasturxon atrofida diydorlashmoqdamiz. Baxtli kunlar otajonovlar sulolasi barcha a'zolari, soy davlatlarimizga, eng avvalo Ro'zimma otamiz, To'lg'onay onajonimizga oiladagi, xonadondagi baxtli kunlar muborak bo'lsin. Zafarbek akamiz Farog'at opamiz bilan bir-biriga baxtli, saodatli, mehr muhabbatli oila qurishiga tilakdoshmiz. Farzandlarni va yaqinlarni baxtiga doimo sog' salomat bo'lib, dunyo turishga turishguncha tilakdoshmiz. Albatta, O'zbegimning go'zal urf-odatlari, an'analari, shodiyonalari davom qilar ekan. Bugungi shodiyonamizni ochiq deya e'lon qilishlik uchun davra markaziga oqshomning eng bir hurmatli, e'tiborli, eng asosiysi e'zozli insonlardan hisoblanmish
O'ktamboy akamizni davra markazi mikrofon qarshisiga taklif qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Shu bugun mana jo'ramiz Ro'zim akang qo'nishimizning uyida bir katta tantana ekan. Shu hammangizga tabriklaymiz, xush kelibsizlar. Shu tortgan naz-ne'matlardan yeb, shu Xudo xolasa yaxshi etib sovib, yaxshi kunlarda ushlab o'tiraylik hammamiz. Yaxshi o'zibirchilikda. Tabriklaymiz yana bir bor, shundan yeb ichib o'tiringlar. Davramiz ochiq, Xudo xolasa xizmatdamiz. Demak, azizlarga bo'ldik elimizni eng bir hurmatli e'tiborli insoni tomonidan Osiyo tantanani saroyidagi bugungi baxt oqshomimiz juda bir fayzi tarzlarda ochiq deya e'lon qilindi. Nurli manzul muqaddas dargoh Osiyo to'yxonasiga yaxshi niyatda tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga, xonadon egalari, otajonovlar sulolasi nomidan shunday deymiz. To'yimizga uzoq yaqindan mehmonlar xush kelibsiz. Do'styor, qarindoshlar, qadrdonlar xush kelibsiz. Ilohim, Alloh bergan baxtli kunlar ko'p bo'lsin. Shodligimiz ko'rib va ham shodmonlar xush kelibsiz. Haqiqatan ham yana bir bor xush kelibsiz. Ochiq chehralar, xush ko'rdik, qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Bugungi shodiyonamiz fayzi tarzlarda boshlandi va fayzi tarzda o'tishda yaqindan yordam berayotgan ijodkorlarimiz, ijodiy hamkorlarimizni e'tirof qilib o'tamiz. Oqshom mobaynida dasturxon ijodkorlari, qo'li shirin, mohir oshpazlarimiz, Osiyo deya atalmish to'yxonamizni barcha ishchi xodimlari yaqin daqiqalar, yaqin soatlar mobaynida sizlar bilan kabina boshlovchimiz Izzatbek hamda hamkasbimiz go'zal va maftunkor Dinaraxon birga bo'lamiz. Yoshlarimizni bugungi to'y oqshomini zamonimizning zamonaviy jihozlari bilan jihozlangan Diar Pro Cinema tasvir guruhi ijodkorlari bugungi shodiyonamizni yorqin va sifatli tarzlarda tarix zarvarliklariga muhrlashda davom qilmoqda. Badiiy sahnamizda esa elimiz yurtimiz ardog'idagi ijodkor ustozlarimizni munosib izdoshi Sanjarbek O'skinovni dilbar, dilxush, diltortar navolardan biriga bahramand bo'lamiz. Mehmon san'atkorimiz borlar, Xorazm estradasi yorqin bir vakili Sevinch Sharipov ham bugungi shodiyonamizga tashrif buyurgan. Ayni daqiqalarda barcha mehmonlarimiz sizlarga oqshom mobaynida yoqimli ishtaha, xush kayfiyat, maroqli hordiq tilab bugungi to'y oqshomini badiiy qismini ochiq deya e'lon qilamiz va diqqat e'tiboringizni mo'jazgina sahnamizga qaratishingizni iltimos qilamiz. Badiiy sahnamizda esa elimiz yurtimiz ardog'idagi ijodkor Sanjarbek O'skinov marhamat. Katta rahmat. Avvalambor assalomu alaykum davramiz qatnashchilari. Sulola vakillarini tabriklayman. Shu Atabek akam nomidan qatnashib o'tirmiz. Ilohim shu 60, 80, 100 yoshlarida ham to'ylarida xizmat qilish nasib qilsin. Har kimni topqani mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Odam xizmatingizda bo'lish nasib ro'zi qilsin. Qo'shiqlarni baholi qudrat ijro qilib beramiz. Oldingizga tortilgan noz-ne'matlardan bemalol tanavvar qilib o'tiraverasizlar. Katta rahmat. Ranjima ey yar senden geçmedim, Ranjima ey yar senden geçmedim, Dilge bağ dildar senden geçmedim. Yavrudim bir ağır bir namus geçer, Minden namus bağır senden geçmedim. Yavrudim bir ağır bir namus geçer, Minden namus bağır senden geçmedim. Rancıma yar senden geçmedim.
Sındırıp meşre basılgan dağını Ey adalet dağ senden geçmedim Sındırıp sofi asılgan dağını Ey adalet dağ senden geçmedim Rencime iya senden geçmedim Çüstü diye ayıbımı seni sevgenligi Başkası bekar senden geçmedim Bir yine ayıbım seni sevgenligim Başkası bekar senden geçmedim Yavru din bir ağır bir namus geçer Minden namus var senden geçmedim Rencime iyar senden geçmedim Vay Köngil hayron küsem yer yan Aka bir yan aka bir yan Köngil hayron küsem yer yan Aka bir yan aka bir yan Altın kaşağına hem bayram Hanedanda baş bulmasa Ata degen seni aldım Farzanddır seni kanatım Ata degen seni aldım Farzanddır seni kanatım Özündedir öz uyatım Hazanımda aşk bulmasa Özündedir öz uyatım Hazanımda aşk bulmasa Ben aytgan sözing bulmaz Gülüp durgan gözing bulmaz Ben aytgan sözing bulmaz Gülüp durgan gözing bulmaz
El içinde yüzün bulmaz, Öyde kalan taş bulmasa. El içinde yüzün bulmaz, Öyde kalan taş bulmasa. Olturasan oylanasan, haytamana yol alasan. Kayga barsa hollanasan, yanında yoldaş bulmasan. Kollarından gitsem oğlum, soramazlar seni halım. Uzaklaşıp dostu yarım, özünde kandaş bulmasın. Ata-oxandır yaxşı turmuş, Eğer olsan halktan alkış. Yazu bahar karanlığı kış, Ay bilen kuyaş bulmasa. Ata-oxandır yaxşı turmuş, Eğer olsan halktan alkış. Yazu bahar karanlığı kış, Ay bilen kuyaş bulmasa. Xonadonda baş bulmasa, Öyde kalan taş bulmasa. Qozonimda osh bulmasa. Azamat aka. Bakilni yökermez bağı, Yüreğinde köptür dağı. Bakilni yökermez bağı, Yüreğinde köptür dağı. Tapılmaz elerni savuya, Bakilden Kuda saklasın. Tapılmaz elerni savuya, Namertten Kuda saklasın. Bakil bilen çıksan yola, Bir günü düşersen kula. Bakil bilen çıksan yola, Bir günü düşersen kula. Satıp gider seni bir pula, Bakilden Kuda saklasın. Satıp gider seni bir pula, Namertten Kuda saklasın.
Sende olsa yürüyüp bilmez, yok olsa o berip bilmez. Çakırganda gelip bilmez, bakilden Huda saklasın. Yaman, yaman, bakil yaman, bakilden bize olur zaman. Yaman, yaman, bakil yaman, bakilden bize olur zaman. Kayta, kaytaman, aytaman, bakilden Huda saklasın. Doğrusu benim korkaman, bakilden Huda saklasın. Dostlar bulsa dana akıl, bulmasa ahmak bak cahil. Hiç devrege sığmaz bakil, bakilden Huda saklasın. Uçrası hamamda sağımda, toyu bayram dasturxanda. Uçrası hamamda sağımda, toyu bayram dasturxanda. Shunday niyat atahandı, bakildan Huda saklasın. Shunday niyat atahandı, bakildan Huda saklasın. Yaman, yaman, bakil yaman, bakildan bize olur zaman. Yaman, yaman, bakil yaman, bakildan bize olur zaman. Kaytaman, aytaman, bakildan Huda saklasın. Doğrusu benim korkaman, namertten Huda saklasın. Bakildan Huda saklasın. Bakildan Huda saklasın. Kanı koşlarımız.